Aholi bilan faol va ochiq muloqot olib borish avvalo inson huquq hamda manfaatlarni ta'minlash orqali xalqimizning farovon, baxtli hayot kechirishi uchun munosib shart-sharoitlarni yaratishdan iborat. Jismoniy va yuridik shaxslar murojaatlari bilan ishlash borasida tashkil etilayotgan sayyor qabullarda fuqarolarning muammolariga yechim topilmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-sektor rahbari Rahmat Mamatovning navbatdagi qabulida yer joy, ishga tiklash, oilaviy janjal, bandlik, tergov faoliyati, firibgarlik, yo'llar ta'miri, elektr energiyasi va ichki ishlar organlariga ishga kirish tartibi bilan bog'liq masalalarda murojaatlar tinglandi. Samarqand shahar Imom Vosiy mahallasida yashovchi Malikxon Ibrohimov o'zini o'zi boshqarish hududiga simyog'och o'rnatish zarurligini bildirdi. Fuqaroning murojaati mas'ullar ishtirokida joyiga borib o'rganildi. Nilib amaliy yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Stantsiyani ichini remont qilish va 31 ta stolbani qo'yish. 31 ta simyog'och kerak. Shuni 2,5 yildan beri arza yozib, hammasini qilgan dokumentalni tayyor. Bugundan boshlaymiz deb aytdilar. Hammasi yaxshi bo'ladi deb umidganman. Fuqaro Malikxon Ibrohimovning mahallasiga simyog'och o'rnatish borasidagi murojaati ijobiy yechim topib, shu kunning o'zida yangi simyog'ochlar keltirildi. Imom Vosiy mahallasida mutasaddilar tomonidan simyog'ochlarni o'rnatish, tarmoqqa ulash jarayonlari boshlab yuborildi. Elektrosvet xodimlari stolbalarni yangilash bo'yicha mana shu ko'chamizda 31 ta jami stolbalar bor, o'shalarni birinchi stolbasini almashtirish jarayonida biz hamma rahbarlarga xalqimiz nomidan minnatdorchilik bildirgan holda ishimizni davom ettiramiz. Dilmurod Erkayev Pastarg'om tumani Elbek mahallasida yashaydi. U qabulga mahallasining yo'liga tosh shag'al yotqizishda amaliy yordam so'rab keldi. 3-sektor tayyor qabuliga keldik. O'zimizda qishlog'imizdagi yo'llarni shag'al to'kib obodonlashtirib bo'lish bo'yicha mana shu joyda rahbarlarga vazifa berildi. Shu bugun borib, vazifalarni o'rganib, yo'llarni ko'rib, qabuldan keyin amaliy ishni boshlaymiz deb va'da qilishdi. Qabuldan so'ng Dilmurod Erkayevning murojaati yuzasidan mas'ullar joyiga borib amaliy ishni boshlab yuborishdi. Elbek mahallasiga tosh shag'al yotqizildi. Bundan esa fuqarolarning quvonchi cheksiz bo'ldi. Nasiba Abbosova ham viloyat 3-sektor rahbariga mahallasining yo'lini asfaltlashtirish zarurligini bildirdi. Samarqand shahar Qarshi yo'li mahallasida shu kunning o'zida asfaltlash jarayonlari qizg'in tus oldi. Asfalt qilish masalasida shu kun o'zida mana joyida 3-sektorlar ham shu kun o'zida hal qilib edilar, katta rahmat. Hamma tomonlab 3-sektor tomonda ketganmizda mana shu kun o'zida shu ishlar hammasi hal bo'ldi. Mahalla obod bo'lsa hammasi yaxshi bo'ladi, yo'llar qurilish bo'yicha svet, gaz hamma tomonlama yaxshi. Yuzma-yuz qabul doirasida 30 dan ortiq turli masaladagi murojaatlar eshitildi. 20 dan ortiq murojaatlarning 15-tasi joyida yechim topgan bo'lsa, ba'zilariga huquqiy tushuncha berildi. Muddat talab etadigan murojaatlar tegishliligi yuzasidan mas'ul mutasaddilarga biriktirildi va ijrosi nazoratga olindi.